Assalomu alaykum, Mercedes Sprinter bozor obunachilari. Bugun sotuvimizda tayyor samosval Mercedes-Benz akalar. Video davomida sizlarga narxlarni, ma'lumotini tushuntirib o'tamiz. Video boshlanmasdan like, podpiska tugmasini bosib qo'yamiz. Yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan tayyor samosval 52 ramaga terilgan. Bitta 100 talik metan baloni bor. 4 tonnagacha yuk olaveradi. Isuzu zadnimoz qo'yilgan bunga. 6 ta baloni yangi holatda. Bortini uzunligi 4 ga 2.10 akalar. Salon qismlari, salonga ancha mehr berishibdi. Salonlari o'ta go'zal holatda akalar. Torpedalari ham butun holatda. Ancha muncha asos qo'yishibdi. Kimga qiziq bo'lsa, bu mashinamiz akalar chustda turibdi. Mashina umuman kamchiligi yo'q ekan. Tayyor qilib qo'yishibdi ishga. Tay qismlari. Zadnimoz Isuzu. Mashina umuman kamchiligi yo'q. Bemalol 4-5 tonna olaveradi uka deyaptilar. Ramalari ham taygacha o'tgan. Mashina motorda, korobka, mostida umuman xarajati yo'q. Olib minishga tayyor qilib qo'yishibdi. Bu mashina narxi keladigan bo'lsa akalar 10 ming oz moz kami bor. 3 ming, 4 ming puli bor odamga 1-2 oyga ajdaniga chiqazib beramiz. Manzil chustda bemalol pastdagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib, ovozinglar bo'ladi akalar.